Xuddi mana shunday stol stullar kerak bo'lsa, inshaalloh Tabinur korxonasiga murojaat qilishingiz mumkin. Bizning nomerlarimiz 91 899 29 93 nomerga telefon qilib buyurtma berishingiz mumkin. Bular oynalar eng full variantda каленый oyna. Stoltada qo'shimcha stollari ham bor. Har bitta stulga xuddi shunday подушка lar tekinga qo'shib beriladi va bunimizga 5 yil garantiya beramiz. Plus 3 yillik servis xizmatlari bepul. Issig'ida qolib ketsa ham rezinalar erib, sasibi chiqarmaydi. Qishda sovuqda ham rezinalar yonib ajrab ketmaydi. Mahsulotimizga garantiya berganimiz uchun barcha mahsulotlarimiz Tabinur brend asosida chiqadi. Tabinur va nomerlarimiz yozib qo'yilgan. Assalomu alaykum, Xudo xohlasa Tabinur korxonasi tomonidan ishlab chiqarilayotgan stol stulimiz va tuxum kechalarimiz inshaalloh доставка jarayonlari. Stulimizdagi kreslo va stulga o'tirgan rezina cho'kmaydi. Oynalar eng full variantda каленый, stolda qo'shimcha stollar bor. Bularimizda tuxum kechalarimiz komplektlarda barcha yostiqcha, подушка, bolishlargacha qo'shilgan. O'tiradigan stulimizni tagiga esa подушка lar tekinga qo'shib beryapmiz, ya'ni bepul. O'zbekiston bo'yicha bitta komplekt olasizmi, stulni o'zini, stolni o'zini olasizmi, manzilingizgacha bepulga yetkazib beriladi. Bularimizga 5 yil garantiya beramiz, plus 3 yillik servis xizmati bepul. Issig'ida qolib ketsa ham rezinalar erib, sassibi chiqarmaydi. Qishda sovuqda ham rezinalar yonib ajrab ketmaydi. 100% garantiya beriladi. Garantiya berganimiz uchun barcha mahsulotlarimiz Tabinur brend asosida chiqqan. Nomerlarimiz 91 899 29 93 nomerga telefon qilib buyurtma berishingiz mumkin. O'zbekistonning qaysi viloyati bo'lishidan qat'iy nazar, viloyat chekkasidan viloyat markazidan farqi yo'q, manzilingizgacha inshaalloh bepulga yetkazib beramiz.